Ziauscom audio kütüphanası taqdim etadi. Oybek, fanorchi ota. Hikoya. Tor, qiyshiq ko'chaning o'ksik oqshomini Tursunqul akaning chirik darvozasi tepasiga o'tkazilgan bir fanorning titrak turlarigina yoritar edi. Uni har kuni kechqurun past bo'yli, burushuq yuzli bir chol kelib yoqib ketar edi. Biz uni fanorchi ota der edik. U juda yuvosh, innamas kishi edi. Kichkina narvonchasini chaqqon qo'yib, allaqanday ustalik bilan chiqar, qo'ltig'idan kir ro'molchasini olib, avaylab fanor orqalarini artardi. Fanorni yoqqach, yerga tushib obkashdek to'kilgan yelkasiga narvonchasini qo'yib, birpasda ko'zdan yo'qolar edi. Fanor qurilgan vaqtlarda butun mahalla quvonib, unga allaqanday mehr ila qaragan bo'lsalar-da, faqat bu mehr uzoqqa cho'zilmagandi. Keyincha har kim unga parvosiz bo'la boshladi. Ayniqsa mahalla bolalari ila fanor orasida anglashilmas dushmanlik uyg'ondi. To'planishib, avvalo bir-birlarimizning doppimizni otishar, fanorga doppi tegizgan o'rtoq merganligi ila kerlar edi. Keyincha bu ham bizni zeriktira boshladi. Chunki piston qadalgan yoki har turli ipaklar bilan bezalgan doppilarni kiyib olib, fanor chiroyli bir tus olar, bizni xafa qilgandek bo'lar edi. Shuning uchun qo'limizga tosh, kesak olib fanorga hujum qilishni o'rgandik. Bunda u juda kuchsiz edi. Kichkina bir kesak yoki tosh parchasi bechora fanorning oyna ko'zlarini o'pirib tushirardi. Keyin-keyin fanorchi ota haftada 3-4 marta unga yangi ko'zoynak taqib ketishga majbur bo'lardi. U ketdi, darrov biz yangi ko'zini o'yib olardik. Shunday bo'lsa-da fanorchi ota lom deb og'iz ochmasdi. Uning bu qilig'i bizga sira yoqmas. Tutib olish uchun poylasa, hatto birontamizni tutib ursa kerak ekan deb o'ylardik. Ammo shu tilaklardan birontasi ham yuzaga chiqmasdi. Bir kun namozshom vaqti ko'chada bolalar ko'p edi. Ichimizda eng ko'p qo'rqmaydigan, eng battol Qosim Cho'loq bolalar dedi. Changga botgan yuzlarimiz yangi bir narsani kutib uning ko'zlariga tikildik. Fanorchi ota keladigan vaqt yaqin. Sindiramiz. Nima qilar ekan? Dedi-da qo'lga ilinadigan bir narsa qidira boshladi. Qo'llarimizdan g'izillab uchgan tosh kesaklar fanorning hamma ko'zlarini teshib o'tgan edi. Uzoqdan fanorchi otaning bukilgan kichkina qomati yaqinlasha boshladi. Narvoncha yelkadan tushib, ta'zim ila devorga suyandi. Fanorchi ota uning ustiga chiqdi-da chirt etib gugurtni yoqdi. Fanor to'rt tarafdan qulagan uy kabi ajava tusda yana bir tomonga qiyshayib turar edi. Biz hammamiz kerilib turar edik. Ba'zilar piq-piq kulishdi. Chol kasal odamga o'xshab sekin-sekin pastga tushdi. O'siq qoshlari tagida qisilib yotgan ko'zlari ila hammamizga yalingan simon qaradi-da mayin bir tovush bilan "Tentak bolalarim, bu qanday gap? Fanorga tegmasanglar bir narsa bo'ladimi? U yuqorida, sizlar pastda o'ynayveringizlar-da." Bolalar jim bo'lgan edi. Sizlar hali yosh, ko'zlaringiz o'tkir, qorong'u ham, yorug' ham barobar. Xufton bo'lmasdan onalaringizning quchog'ida pish-pish uxlab qolasiz hammangiz. Bizga o'xshagan qartanglar uchun bu chiroq juda ham kerak, dedi. Bolalarning ko'zi cholda edi. Tunov kuni kechasi qattiq yomg'ir yog'ib turgan edi. Bu yoqqa kelsam ko'cha qop-qorong'i. Fanorning teshik oynasidan shamol kirib o'chirib qo'ygan. Ana u ariqning bo'yiga borganimda bir nima suvni chapillatardi. Yopiray, nima ekan deb fanorchamni ariqqa tutsam, mendan ham qari bir kishi ariqdan chiqolmay yotgan ekan. Darrov qo'lidan tortdim, bir amallab chetga chiqardim. Hamma yo'g'i loy, jiq-jiq suv. Bolalardan biri, voy, boyoqish soqoli ham, yuzi ham loymi? Hamma yo'g'i loy bo'lgan. Keyin yetaklab uyga eltib qo'ydim, dedi chol. Mening ko'zimga fanorchi otaning degani shunday ko'rinib qolgandi. Qosim Cho'loq yolg'on, yolg'on deb baqirdi. Bolalar birdan rost deb javob qaytarishdi. Kim endi sindirsa, shuni tutib beramiz otamga, dedi Ahmad. Fanorchi ota, ha, barakalla. Endi sindirmaysizlarmi, dedi. Yo'q, yo'q, javob berdik biz shu zamon. Kichkina karvon narvonini yana yelkasiga ilib, chol qorong'ulikka kirib yo'qoldi. Shundan beri haqiqatan fanorga hech shikast yetmaydi.
Hozir shu fonarning o'rnida sim to'r bilan o'ralgan tomdan kattaroq elektr lampochkasi yonib turibdi. Uning uchun na yoquvchi, na gugurt va na moy kerak. Hech bir bola tegajaklik qilib tosh ham otmaydi. Uning yorug'ida yurganda yoshligimning bir parchasini va fanorchi otanigina xotirlayman.